Keyingi yillarda aholini kengroq sportga jalb etish, jamoaviy sport turlarini rivojlantirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Hozirgi lavhada muxbirimiz Farg'ona viloyati misolida mavzuni davom ettiradi. Bugün mamlakatimizning boshqa hududlari qatori Farg'ona viloyatida ham jamoaviy sport turlari sirasiga kiruvchi voleybolni rivojlantirishga katta e'tibor qaratilmoqda. Markazlardan tortib eng chekka tumanlargacha zamonaviy sport bazalari barpo etilib, sportsevarlar safi kengaytirilmoqda. Buning natijasida farg'onalik voleybolchilar nafaqat respublika bahslarida, balki xalqaro bellashuvlarda yuqori ko'rsatkichlarga ega bo'lishmoqda. 2023-yil tarixiy yil bo'ldi. İlk bor Farg'ona viloyatida ayollar terma jamoasi oliyga musobaqalar ishtiroki ta'minlandi. Birinchi yil bo'lishiga qaramasdan O'zbekiston chempioni degan nomga sazovor bo'ldilar. Ko'ra oldimizda nufuzli xalqaro musobaqalar bor. Albatta ushbu musobaqalarga Farg'ona viloyatidan iqtidorli yoshlarni saralab olish hamda milliy terma jamoaga yetkazib berish maqsad bo'ldi. Farg'ona shahridagi Samo sport majmuasi, yoshlar siyosati va sport boshqarmasi, ichki ishlar boshqarmasi va voleybol federatsiyasi tomonidan tashkil etilgan konferensiyada 2023-yilda erishilgan yutuqlar, yo'l qo'yilgan kamchiliklar va bu yilgi istiqbolli rejalar muhokama qilindi. Unda ishtirok etgan voleybol murabbiylari, hakamlar o'zlariga kerakli ma'lumotlarga ega bo'lishdi. Yakunda yil davomida faollik ko'rsatgan sportchilar, natijadorligi yuqori bo'lgan sportchilarning murabbiylari va hakamlar federatsiyaning tashakkurnomalari va esdalik sovg'alari bilan taqdirlanishdi. Shuningdek, voleybolni ommalashtirishga munosib hissasini qo'shayotgan hamkorlar ham maxsus mukofotlarga ega bo'lishdi.